assalomu alaykum kecha o'n ikkinchi mart kuni iste'molchilarni energiya resurslari bilan barqaror ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot beramiz kecha o'n ikkinchi mart kuni elektr stansiyalari orqali ikki yuz o'ttiz to'rt butun o'ndan besh million kilovatt soat rejadagiga nisbatan ikki foiz ko'p elektr energiyasi ishlab chiqarildi buning uchun issiqlik elektr stansiyalarida ellik butun o'ndan sakkiz million kubometr tabiiy gaz o'n to'qqiz butun o'ndan ikki ming tonna ko'mir hamda bir butun o'ndan olti ming tonna mazut yoqildi turkmaniston respublikasidan o'n olti butun o'ndan ikki million kilovatt soat elektr energiyasi import qilindi respublika iste'molchilariga ikki yuz o'n sakkiz butun o'ndan to'qqiz million kilovatt soat rejadagi nisbatan olti foiz ko'p elektr energiyasi bir yuz qirq sakkiz butun o'ndan sakkiz million kuba rejadagi nisbatan o'n bir foiz ko'p tabiiy gaz yetkazib berildi 11-12 mart kunlari mamlakatimiz bo'ylab yog'ib o'tgan kuchli yomg'ir va yuz bergan qattiq shamol oqibatida sodir bo'lgan avariyalar hamda kutilmagan avariyalarning oldini olish maqsadida kecha elektr energiyasi yetkazib berishda 150 megavatgacha maqsadli cheklovlar kiritildi kecha yurtimizdagi 1346 ming avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchasi orqali jami 14 million 303 yuz uch ming kub tabiiy gaz sotildi shuningdek avtomobillarga gaz qo'yish stansiyalari orqali tomonidan iste'molchilarga 700 yuz ming tonna suyultirilgan gaz yetkazib berildi aholi va iqtisodiyot tarmoqlari avtobenzin hamda dizel yonilg'isi bilan mavjud ehtiyojini to'liq qoplaydigan darajada ta'minlanmoqda xususan 12 mart kuni o'zbek neft gaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan mamlakatimizdagi barcha avtomobillarga yonilg'iq quyish shoxobchalariga 3310 tonna avtobenzin yetkazib berildi avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchalarida sotish uchun birja savdolariga qo'yilgan 7140 tonna avtobenzinning 4350 tonnasi 1304 tonna dizel yonilg'isining 985 tonnasi sotildi vazirlik tizimidagi tashkilotlar korxonalarida qazib chiqarish va ishlab chiqarishlari o'rnatilgan tartibda olib borilmoqda respublika hududlari bo'ylab elektr tarmoqlari hamda transformator punktlarida yuklamalarning ortishi hisobiga yuzaga kelayotgan nosozliklar ham tezkor bartaraf qilib borilmoqda kecha mamlakatimiz bo'ylab kuchli yomg'ir va qattiq shamol tufayli elektr qurilmalarida yuzaga kelgan 12 ta, gaz ta'minotida yuzaga kelgan 3 ta nosozlik bartaraf qilindi xususan kecha soat o'ndan qirq besh daqiqa o'tganida farg'ona viloyatida 110 yuz kilovoltli l ars elektr uzatish tarmog'i avariyaviy o'chgan oqibatda yozyovon va toshloq tumanlaridagi 4300 ta iste'molchi hamda kichik ishlab chiqarish sanoat korxonalari elektr ta'minotidan uzilgan soat o'n birdan qirq to'qqiz daqiqa o'tganida uch mingta iste'molchi boshqa manbadan ulangan soat o'n sakkizdan qirq daqiqa o'tganida ta'minot to'liq tiklangan soat o'n sakkizdan besh daqiqa o'tganida farg'ona viloyatidagi 110 kV li l charxiy bir elektr uzatish tarmog'ida nosozlik kuzatilgan buning oqibatida qo'qon shahridagi 4200 ta iste'molchi va kichik ishlab chiqarish sanoat korxonalari elektr ta'minotidan uzilgan soat 22 dan 7 daqiqa o'tganida iste'molchilarning elektr ta'minoti to'liq tiklandi soat 20 dan 20 daqiqa o'tganida toshkent shahrida 110 35 10 o'ttiz besh o'n kilovoltli tepличnay postansiyasi o'n besh quvvat bilan kuchlanishsiz küş qolgan oqibatda Murobot va sergeli tumanlaridagi 3700 ming iste'molchi elektr ta'minotidan uzilgan soat tungi 12 dan 22 daqiqa o'tganida iste'molchilarning elektr ta'minoti to'liq qayta tiklandi bugun soat 8 dan 5 daqiqa o'tganida farg'ona viloyatida kuchli shamol va yomg'ir tufayli olti o'n kilovotli 11 ta elektr uzatish tarmog'ida nosozlik yuzaga kelgan buning oqibatida beshariq dang'ara hamda o'zbekiston tumanlaridagi 7500 ta iste'molchi va kichik ishlab chiqarish sanoat korxonalari elektr ta'minotidan uzilgan hozirgi vaqtda noqulay ob havo sharoitiga qaramasdan maxsus brigadalar tomonidan ushbu nosozlik bartaraf etilmoqda 12 mart kuni elektr ta'minotidagi uzilishlar yuzasidan energetika vazirligi tizim tashkilotlariga iste'molchilardan 288 ta murojaat kelib tushdi va barchasi maxsus brigadalar tomonidan bartaraf qilindi tabiiy ham ham, hamda suyultirilgan gaz ta'minoti bo'yicha kelib tushgan ikki yuz ellik uchta murojaat bo'yicha ham tegishli tartibda zarur chora tadbirlar ko'rildi hurmatli iste'molchilar agar siz elektr energiyasi va gaz ta'minoti bo'yicha qandaydir muammoga duch kelsangiz elektr energiyasi ta'minoti yuzasidan o'n bir ellik to'rt qisqa raqamiga yoki yetmish bir ikki yuz yetti yigirma uch yetmish olti telefon raqamiga hamda telegramdagi het admin administratorga